Просто o'yini men честно Man nima dedim sizga? Yechib olyaptimi? Shart bering. Nima deyapsiz? Shart bering. Man nima dedim? Shart bering. Ovozingiz kelmayapti, opa. Kelmayapti. Ko'rpachadan telefonni olib gapiring. Shartimni bering, tamom deyapman. Ha, bo'ldi, xo'p, shartingiz. Bering shartingizni, Guli opa. Beraverasiz, Azimga keyin beraman. Shart bering. Elyor aka, Azimjon. shart beravering. Давай. Xuddi menga o'xshab qop-qora bo'lasiz futbolkani yechib. Beldan tepa, полный. Xohlasangiz зелёнка. Ikkinchisi. Yo'q bo'lsa. Ikkinchisi. Ikkinchisi, og'ajon. Patinga krem bilan зелёнка yo'q edi. Tog'oraga suv to'ldirasiz. Xo'sh. Tog'oraga suvni to'ldirasiz. Qo'l orqada, tog'orani ichiga kalla tashlaganda o'tib keting yog'iga. Qo'l ishlatilmasin hech qayerda. 3 marta. Umbaloq oshib o'tishim kerakmi ustidan 2 marta? Ha, qo'lingiz orqada o'tib ketasiz yog'iga. Qo'toq bo'ldi, Azim aka. Uchinchi. Tushunmayapman. Sakraymanmi tog'oran ustidan? Bosh bilan kalla tashlaysiz. Yana Kalla tashlaysiz. ora orada qatib qolyapsiz. Tog'orani ichigami? Ha, mana shundoq qo'l orqada turadi, tog'orani ichiga kalla tashlaysiz, suv bo'ladi tog'orada. Tog'oraga suv to'ldirib olasiz. Tushundingiz, ha? Uchinchisi. Bitta ko'ringlar, iltimos. Uchinchi. Tuzni to'kasiz. Tuz. Xo'sh. Yarimta piyolada tuzni to'kasiz, og'a. Yarim piyola tuzni mashqqa to'kasiz. Qo'l yoki gil nima bo'lsin, beton. Tizzani ikkalasini juplab olib, 10 круг qo'l orqadan aylanasiz. Diyanaxon, siz o'rningizdan tikka turasiz. Tuzni Tikka to'kaman. turasiz. Cho'tmachasi orqaga qaraysiz, полный ko'rinasiz, 10 marta o'tirib turasiz. Orqaga qaraysiz, o'tirib turasiz. Mana bo'ladi, mana shu raqsdan. Дом da ha, bo'ladi ana shu yerda qilsangiz. Bo'ladi o'sha yerda qilsangiz, aha. O'sha yerga oyoqni ikkalasini juplab olasiz, maylimi? Ko'tingizdagi tursiyni ana shu turgan joyingizda yirtib ochib chiqasiz. Ko'tingizda tursiyni shunday qimmillamaysiz, efirdan ketmaysiz, yirtib olib chiqasiz. Uchinchi shartim, to'y испытания gacha Elyorga sevgi izhor qilib o'tirasiz. Yo'q. Men oilaliman, kerak emas. Farqi yo'q. Shartsiz qarang. Ko'rinyaptimi? Ha, ko'rinyapti. Elyor aka, tuz вообще kam qo'ygan. Soda olib kelsam maylimi? Kir soda. Yo'q, soda bo'lmaydi. Bo'lmasa Tuzday shakar gaz. bo'lsin yoki mosh yoki grechka bo'lsin. Soda bo'lmaydi, og'a. Soda bo'lmaydi. Nima qilyapti opam? Orqaga qarab o'tirib turyapti. Nechta? 10 ta. Ular oson shart berib qo'yibsiz, opa. Akalar, bitta birlashaylik. Og'a, bu aka, sizga bo'lsa sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Aka, uravering bunaqalarga ham aka, 26 ekan aka, leviningiz. Nima qilsa yurasiz aka? Bizda ham 200 ta odam o'tiribdi. Rahmat. Tafsikar. Aka, biz shartdan qochmaymiz. Tuz yo'q, onasini emsin, tuz yo'q. Hamma like bossin. Ikkalasini bitta qilib teshing. Niginadan. Kuytiga sizga tuz olib kelaman magazindan. O'zing o'zing sikkandek gapi bu. 10 sekund tushaman, chiqaman uyim tagiga. Bo'ldi. 10 sekund butun mahallamni ham aytgan tez keladi. Sikkan. Hozir keladi, Azim aka. Kelar ekan. Elyorga поделиться qiling. Yo'q, bormayaptimi biz aka? Sekin kelyapti. Mana aka kelyapti. Aka, orqaroq. Gulay. Aka. Orqaroq aka. Ha. Ko'ryapsanmi qay? Man qilib turaver, men Elyorga aytaman. Давай, man мужик bilasan-ku. Man ko'rinib ketdi. Elyor kelmasachi? Elyor nimaga kelmaydi? To'g'ri. Elyorni yurgan ketdi. qoraligiga blok keldi o'tganda meni bitta profilim qora qorani qasam ketib qolgan nafsigidagi. 10 marta aylanasan. Давай, qani Elyor? O'chirib yoqaman dedi. Aylanaman, qara sana guli, haymi? Ha. Ko'rinmayapsan lekin. Tuz ko'rinmayapti Elyorda mana. Mana mana tuz turibdi, tarafda tuz. yozyapti. Elyor hozir keladi. Tuzing ko'rinmayapti. Ko'rindi, ko'rindi. Ko'rindi. Aylan. Tor joyda am sikkaningdan katta joyda qo'taq yeganing yaxshi. Narmanliroq joyda. Narmanliroq joyda gandon. Uchinchisi Azim aka. Ya man мужик qilib beraman, Elyor ham qiladi-da, man sikaman qilmas ekan. Buxorodan Farg'ona ekan. Qiyin. To'g'ri, rost-da, Fayzulla aka. Fayzulla aka, Elyorni chaqirib keling, uylariga borib, efir ochsin. Ya endi qarz qiyomatga qolmasin deyman-da. Guli tizzam yirtildi ishon. O'zi organizming senga nima kerak? Xotining bo'lmasa tizingni kesib tasha yog'ingni. Nimani? Figurani tikkasini, mana yerda figura ish bermaydi. Man yerda yutqizdim men haligida. 220 счёт bilan o'tirdim. Elyorni olib kelinglar, e. Alex og'a oxiri snayp qilolmadik. Gula 2 1 o'ynaysanlarmi shartda? Men bilmayman. Bos. 2 1 hammalak. Ha, Elyor Bos. ketib qoladi, dunyo. Hammalak. Bahrom. Gula 2 1 mi? 2 1. 2 1.